Ey xotin, Labbay, adasi. Sochiqni olib kelmaysizmi? Ha, yurishlaringizdan siz, yurishlaringizdan. Ey xotinjon, Voy, labbay, dadajonisi. Ha, keling bu yoqqa, keling. Ha, bu Keldim mana. bir choydan ber. Xo'p bo'ladi hozir. Ha, yaxshi. Anaqa keling siz ham, xotinjon. Adasi, nima gap? Ovqat suzmaysizmi? Xo'p bo'ladi. Tayyormi ovqat? Tayyor. Ha, bo'pti, yuringlar unda. Voy, dadasi. Ha. To'rtinchimiz. Ey, qarang, esimdan chiqdi. Ey xotin, ha, keling bu yoqqa. Labbay, dadajonisi. Voy, ha, ketdik, choy ichamiz bugun. Ha, boringlarga shukur, boringlarga. Bo'linglar shirin sizlar. Qaranglar, bugun sizlarni aylantirgan olib boraman. Kim aylantiradi birinchi? Meni. Meni? Menchi? Mani oxirgisi. Mani. Bo'ldi. Nima bo'ladi? Nima? Hoy, kundoshlar! Erimning birinchi xotini menman. Tushunarlimi? O'tiring. Turing, dadasi. Ketdik aylangani. Mashinani qizdirib turaman. Tez chiqing. Birinchisini baribir savlati bor-da. Bo'ldi, xotin. Do'stlar qachon